Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali yana mavzu ko'rsatuvida diydorlashib turibmiz. Hozirgi kungacha yetib kelgan tarixiy yodgorliklar, arxeologik qazishmalar diyorimizda moziyda, ayniqsa o'rta asrlarda ilm-fan taraqqiyot nechog'lik gullab-yashnaganligidan darak beradi. Mamlakatimiz hududidagi 8 mingdan ortiq tarixiy yodgorliklar, arxeologik qazishmalar buning tasdig'ini isbotlaydi. Bugun biz ana shunday tarixiy yodgorliklardan biri Kat qal'asi haqida suhbatlashmoqchimiz va suhbatlashish uchun dasturimizga Xorazm viloyatidan mehmonlar taklif etganmiz. Tanishing, Xorazm Mamun Akademiyasi katta ilmiy xodimi Bahrom Sadullayev hamda sanashnoslik fanlari bo'yicha falsafa doktori Masharib Abdullayev. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik. Keling, dastlab bevosita mavzuga o'tishdan avval Xorazmda shaharsozlik qachon shakllandi va bu voha qadimiy me'morchiligini o'ziga xos jihatlari boshqa qadimiy me'morchilik, ya'ni boshqa hududni qadimiy me'morchiligidan qanday farq qiladi? Nimalarda bu o'z aksini topadi degan savolga oydinlik kiritishdan suhbatimizni boshlasak. Marhamat. Endi Xorazm bilamizki, dunyoga o'zini dunyo sivilizatsiyasiga munosib hissasini qo'sha olgan hududlardan biri hisoblanadi. Mana dunyoda dastlabki shaharsozlik, davlatchilik an'analari qadimgi Misr, Mesopotamiya davlatlari bilan bevosita bog'langan. Bular miloddan oldingi 4000-yilliklar bilan belgilanadi. Keyinchalik Xitoy, Hindiston sivilizatsiyalari vujudga keldi. Bu yerda 3000-2000 yilliklar. Bu yerda shaharlarning, umuman o'troq aholining joylashuvi ko'proq suv bilan bog'liq, bevosita hayot manbai bo'lgan suv, ya'ni daryolar bilan bog'liq bo'ladi. Bizani Markaziy Osiyo hududimizda Amu daryo, Sir daryo kabi qadimiy daryolar oqib o'tgan. Bu daryolar turli davrlarda turlicha nomlar bilan atalgan. Masalan, Amu daryoni qadimgi yunonlar Oks deb nomlashgan, Avestoda Vahfi Daiti deb nomlangan, arablar davrida Jayxun nom bilan yuritilgan. Aynan mana shu Amu daryo qadimgi Xorazmni shakllanishida, bu yerda dastlabki o'troq aholini paydo bo'lishi, shaharsozlikni paydo bo'lishida muhim ahamiyat kasb etgan. Xorazmdagi dastlabki shaharlar arxeologik tadqiqotlarga ko'ra miloddan oldingi 7-6 asrlar bilan belgilangan. Bu yerda eng qadimgi shaharlar sifatida hozirgi kungacha Ko'zalqir shahar xarobasi, bu Turkmaniston hududida joylashgan aytiladi, nomlanadi. Undan tashqari Xazarasp shahri bor. Bu miloddan oldingi 6 asr bilan belgilangan, lekin Xazarasbda hali tadqiqotlar to'liq yakuniga yetmagan. Bu yerda yana yer qarida bizga noma'lum bo'lgan juda ko'plab faktlar bo'lishi mumkin. Bu shahar yoshining yanada uzoqroq bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki aynan shu Xazarasp shahri yaqinidagi Xumus tepa yodgorligida miloddan oldingi 8-7 asrlarga oid artefaktlar, ya'ni kulolchilik buyumlari ko'plab topilgan. Endi Xorazm shaharsozligini boshqa hududlardan farqi, uni o'ziga xos jihatlari sifatida bu yerda loy me'morchiligi yoki paxsa devor me'morchiligini aytishimiz mumkin. Bizada asosiy qurilish inshootlari o'sha mahalliy serob bo'lgan xomashyo, ya'ni paxsa loydan bunyod etilgan. Keyinchalik xom g'isht paydo bo'lgan, vaqt o'tishi bilan o'sha xom g'ishtni pishirish o'rganilgan va o'rta asrlarda bu pishgan g'ishtdan keng foydalanila boshlangan. Shaharlarning tuzilishiga ko'ra aytadigan bo'lsak, bu o'rta asrlarda aniq ularni, demak, ko'rinishlari saqlanib qolgan kox ark deb aytiladi, ya'ni hukmdorning qarorgohi, shahriston, bu ichki shahar va tashqi shahar Rabot. Xorazmda bu ark Ichonqala, Deshonqala nomlari bilan yuritilgan va mana Xazarasbda qala devorlari saqlanib qolgan qadimiy shahar, keyin Xivada bu keyingi davr bo'lsa ham o'sha Ichonqala, ya'ni shahriston va ark devorlari to'liq saqlanib qolgan. Deshonqala, ya'ni Rabot devorlari qisman saqlanib qolgan. Endi haqiqatan mana shu shaharsozlik masalasi ancha dolzarb, qiziqarli mavzulardan hisoblanadi. Umuman O'rta Osiyo hududida o'sha shaharlarni paydo bo'lishi, uni vujudga kelishida muhim rol o'ynagan o'sha turli etnik etnoslar, o'sha o'troq xalq vakillari aynan mana shu shaharlarni asosiy barpo etuvchi, vujudga kelishida juda katta rol o'ynashgan. Endi bu borada o'sha Xorazmda, Xorazm vohasida shaharlarning paydo bo'lishida bir qancha fikrlar mavjud. U qaysi hududdan boshlanadi yoki qaysi hududlarni
ta'siri kuchli bo'lganligi masalasi juda bir hozirgi kunda bir bahsli masalalar bu kelmoqda. Endi ba'zi hududlar, masalan janubiy sharqiy hududda masalan Xazaras, Xumbustepa yodgorliklari aynan mana shu miloddan oldingi 7-asrlarga tegishli bo'lganligi bilan bularni vujudga kelishda janubiy hududlarni aholisining ta'siri kuchliroq degan fikrlar ham mavjud. Endi mana bu Ko'zalqir yodgorligi bilan bu yodgorliklar o'rtasidagi masofa anchani tashkil qiladi. Ko'zalqir ko'proq o'sha shimoliy g'arbiy Eron yoki o'sha qadimgi Midiyaliklar bilan ham bog'landi degan fikrlarni ba'zi olimlar mana aytib o'tadi. Endi bu masalani yakuniy xulosalarini berish albatta bu yerlarda hali keng qamrovli tadqiqotlarni olib borish kerak. Bizda hozirgi kunda mana yerosti suvlarining yuqori ekanligi mana shu yodgorliklarni eng quyi qatlamlarini o'rganish uchun juda ham xalaqit beradi. Shuning uchun hozirgi kunda bu masalada hali o'z yechimini topmagan qilinishi kerak bo'lgan ishlar bor demak. Ahamoniylardan oldingi davrda Xorazmdagi shaharlarning o'ziga xos jihatlari. Aynan bu yerda o'sha dastlabki qurilgan mana Ko'zalqir shahri. Bu ulkan bir taxminan bir 40 gektar maydonni egallaydi. Ushbu chek shakliga yaqin shaharni o'ziga xos jihati uning katta qismi mudofaa devori bilan o'ralgani bilan ichki qismida turar joylar deyarli yo'q. Faqat bir burchagida uni o'sha jamoat inshooti mavjud. Endi bu ko'proq o'sha ibodatxona yoki hukmdor qarorgohi bilan bog'lashga harakat qilishadi. Endi aksariyat hollarda bunday qalaning ichida, shaharning ichida bo'sh maydonlarning mavjudligi ko'p hollarda bu yerda ko'chmanchilar bilan bog'liq bir holatni ko'zga tashlanadi. Ya'ni buni olimlarning fikriga qaraganda bu yerda o'sha urush xavfi paydo bo'lgan paytda ba'zida o'sha chorvani o'sha qalani ichiga yashirib, uni dushmanga qo'lga tushishdan saqlash maqsadida ham qilingan bo'lishi mumkin. Dastlabki o'sha qalalarni tuzilishi mana shunday xususiyatga egada. Keling endi ko'pchilik tomoshabinlarimizga yaxshi ma'lum bo'lgan, bugungi kunda yaxshigina o'rganilayotgan Kat qal'asi haqida suhbatlashdik. Aynan bugungi dasturimizning mavzusi ham shu Kat qal'asi haqida. Kat qal'asini ko'pchilik tomoshabinlar, umuman ko'pchilik xalqimiz orasidagi aynan mana shu qal'alar tarixi bilan shug'ullanmagan insonlar, oddiy o'quvchilar Abu Rayhon Beruniy tug'ilgan shahar deb bilishadi buni. Shu bois o'ng qirg'oq va chap qirg'oq, Kat, umuman Kat haqida bir kengroq tushuncha berib o'tsangiz, haqiqatan ham shundaymi? Abu Rayhon Beruniy tug'ilgan shaharmi yoki buni bir boshqa o'ziga xos xususiyatlari bormi? Keling, shunga bir oydinlik kiritaylik. Endi Kat shahri haqiqatda Beruniy tug'ilib o'sgan shahar nomi Kat deb nomlangan. Bu o'sha Afrg'iylar davrida, ya'ni miloddiy 4-asrdan 10. asr oxirlarigacha Xorazm shohlar davlatining poytaxti bo'lgan, ya'ni Afrg'iylar sulolasi qarorgoh shu shaharda joylashgan. Aynan Beruniy tug'ilgan paytda poytaxt o'sha Kat sifatida nima bo'lgan? Endi bu yana hozirgi kunda biz bugungi mavzumizni doirasida o'rganmoqchi bo'lgan, suhbatlashmoqchi bo'lgan Kat qala bu Amudaryoning chap sohilda joylashgan. Lekin baribir Beruniy tug'ilgan joy emas, shundaymi? Bu yerda ikkita shahar, bittasi Amudaryoning o'ng qirg'og'i, ya'ni hozirgi kundagi Beruniy tumani, Beruniy shahri hisoblanadi. U Kat deb nomlangan. Ikkinchi hozir bugungi mavzumizning asosiy nimasi bo'lgan Kat qala ham Kat deb nomlanadi, faqat bu chap qirg'oqda hozirgi kunda Shovot tumanida joylashgan. Demak, bu Beruniy tug'ilgan shahar nomi faqat, to'g'rimi? Kat so'zi. Lekin bugungi dasturimizning mavzusi bu Kat qal'a, bu Beruniy tug'ilgan joy emas, to'g'rimi? To'g'ri, lekin ikkala shahar bir-biri bilan bevosita bog'liq. Mana hozir bog'liqligiga to'xtalaylik. Endi buni fanda ikkalasini ajratish uchun o'ng qirg'oq Kat, chap qirg'oq Kat degan nom bilan
Buna arkeologlar, alimler şu ajratishadi. Endi bu ikkala shahar bir-biri bilan bog'liq, albatta. 17. asr oxirida qadimiy Kat shahri sus qolgandan keyin buna aholisini o'sha yangi joyga ko'chirish uchun Anushaxon, Xivaxoni yangi o'sha Xivaga yaqin joyda yangi qala barpo etishni buyuradi. Uning yonida Yormish degan qalani ham qazdiradi. Endi bu ma'lumotlar bevosita o'sha Sher Muhammad Munisning Firdavsul Iqbol asarida keltiriladi. Va mana shu ma'lumotga tayanadigan bo'lsak, Anushaxon Kat aholisini suvsizlikdan qutqarish uchun yangi joyga ko'chirganligini ko'rish mumkin. Endi bu bir o'sha davrdagi ma'lumotlar, lekin aslini olib qaraydigan bo'lsak, qadimiy Kat o'ng sohildagi bu Amdaryoga yaqin joyda joylashgan. Uni suvsiz qolishi bu ancha bir bahsli masalan. Endi bu yerda ba'zi tadqiqotchilar aytadiki, Xiva xonlarining o'sha davrdagi 17-asrda mana Anushaxon, uning otasi Abulg'ozi xon qadimiy o'sha poytaxt aholisini Xiva atrofiga to'plashga harakat qilgan. Ya'ni ularning obro'li urug' xonadonlari qadimdan o'sha Xorazmni boshqarishda ishtirok qilib kelgan urug'lar Xivaga yaqin joyda, ya'ni uni ko'proq Xiva nazoratiga olish uchun uni aholisini yangi joylarga ko'chirgan degan o'sha farazlar bor. Ya'ni qadimiy Urganchni aholisini hozirgi yangi Urganchga, qadimiy Kat aholisini hozirgi Shovot tumanida joylashgan o'sha Kat qalasiga va qadimiy o'sha vazir u ham bir paytlar 16. asrlarda Xorazm poytaxti degan uni aholisini ham yangi vazir degan joyga bu hozirgi kunda Gullan tumani hududida bo'lgan mana shu joylarga ko'chirib ularni ustidan ya'ni nazoratni kuchaytirishga harakat qilgan. Tushunarli. Shu o'rinda Kat atamasini o'zi haqida ham to'xtalib o'tsak, qanday ma'noni bildiradi? Kat so'zi o'zi qaysi so'zdan olingan, nima uchun Kat deb atalgan, keling shunga bir oydinlik kiritaylik. Kat bu ko'proq mana shahar ma'nosidagi tushuncha hisoblanadi. Kat, kent nomlari keng tarqalgan. Undan tashqari Katni urug' nom bilan ham bog'lashadi. Mana Qiyot, Qo'ng'irot, boshqa kabi urug' nomlari bor. Undan tashqari shunaqa xalq ichida nimalar ham bor? Rivoyatlar bu Katli, Shadli degan guruhlarga bo'lingan deydi. O'shandan ham Kat nomi kelib chiqqan degan qarashlar bor. Kat haqiqatda bu qadimiy so'z. Uni kelib chiqish o'sha qadimgi o'sha Eroniy tillarga borib taqaladi. Masalan o'sha sharshunos olimlar, tilshunos olimlar mana Abayev, Livshitslar o'sha Kat etimologiyasiga jiddiy e'tibor qaratib, uni qadimiy o'sha So'g'd, Pahlaviy tillardagi o'sha Kas, Kans, Kens so'zlari bilan bog'lashadi. Bu yerda albatta hozirgi Qiyot qabilalar bilan hech qanday bog'liqlik jihati yo'q buni. Bu Kas degani bu o'sha atrofi devor bilan o'rab olingan joy degan ma'noni beradi. Endi mana shu termin keyinchalik o'sha kent, kent, ket, kat shaklida turli xalqlarda turlicha talaffuz qilingan. Endi mana shu hozirgi biz tadqiq qilayotgan chap qirg'oq katkala aslida bu nomni o'sha Anushaxon aholi eski Kat aholisini shu yerga ko'chirgandan keyin berilgan. Aslida bu joy qadimki qalani o'rnida barpo etilgan. Ya'ni o'sha oldingi qala devorlarini biroz tekislab, uni ustidan yangi paxsa devorlar barpo etgan va u joyga yangi Kat nomini beradi. Lekin uni o'rta asrlardagi qadimiy nomi haqida shu paytgacha hali keng chuqur tadqiqotlar olib borilmagan edi. Mana yaqinda mana shu bo'yicha qilingan ishlarni biz ko'rib chiqdik va mana shu Kat qala bilan bog'liq o'sha o'rta asr mualliflarining asarlaridagi ko'plab joy nomlarini tahlil qildik
Ve elbette bunda bizden aldığı tetkikatçılar, mesela şu 1987 yılda Katkala, Çapkırgak Katkala'da tetkikatlar yaparken Dimat Şunikin bu yadgarlıkla şu Yakut Elhamevi tamamen kilitilgen Yavuş Finç degen şehir bilen kıyaslaşı hareket kılgen. Yani bu şu Hazarasp'tan Gürgenç'e çabar edigen yol aralıkta cöleşken şehir. Ve bu Yakut Elhamevi'de şunda malumat kilitirledi. O Çingiz Han Harazim'e kilişini aldım bu şehirde bulgenini. Onun bir çırağıyla Abad şehir, ahalısı gavcın bu gelikini. Ve o Ürgenç'ten burucu girme, farsak da cöleşkenliğini bayan kıladı. Ve elbette bana şu mesafelerini tahminen bir farsak 6-7 kilometre gine, gine inabet kıladigen bulsak. Gürgenç, kadimi Gürgenç bilen hazır ki çap kurak kat arasındaki mesafe aynen şunge doğru keledi, mas keledi. Ve hazır günde biz bu şehrinin orta asırlardaki kadimi namını şu Havuş Finç bu geldiğinde şu kulasaya gelip durdunuz aslında. Biz hem şu fikirge koşulardınız. O şu Katkala yodgorlik haqida demek orta asırlarda to'liq ma'lumot manbalarida to'liq ma'lumotlar mavjud emas demoqchimisiz? Yok, mavjud emas. Bu şehir haqidagi yazma manbalar asosan fakat 18-19 asır. Mana 17 asır oxirida Munisning Firdavs al-Iqbol asaridagina ma'lumot keltiriladi. Mo'g'ullardan keyin bu shahar uzoq vaqtgacha o'sha Anushahan davrigacha tashlandiq holatda qolib o'sha vayronaga aylanib qolgan edi. Buni yana boshqa sabablari ham bormi? Endi Xorazmdagi ko'pgina shaharlar aholi markazlari o'sha Mo'g'ullar bosqini bilan bog'langan, chunki Mo'g'ullar istilosi paytida shaharlar vayron qilingan, suvga bostirilgan, suv qolib ketgan ko'pchiligi. Shuning uchun u yerdan odamlar ko'chib ketib, boshqa hududlarda yashay boshlashgan. Kat xarobasi ham xuddi shunday, aynan 13. asr boshlaridan Mo'g'ullarning istilosi natijasida aholi suv yerini tashlab ketadi va u yer huvullab aholisiz shahar xarobasiga aylangan. 17. asrdan keyin o'sha Anushaxonni odamlarni ko'chirib ketirishi bilan bu yerda qaytadan hayot jonlanadi va u yerdagi aholi 20. asrning 60-yillarigacha yillarigacha yashagan, keyin yana ko'chib ketishib hozir xarobada hech kim yashamaydi. Yana ko'chib ketishiga nima sabab bo'lgan endi? O'sha bu ekologik iqlim bilan bog'liqmi? Yo'q, endi bu albatta infrastruktura. 20. asrning 60-yillarini biz bilamiz. Sobiq ittifoqlarda ancha endi sifatli yashash sharoitlariga odamlar ko'nika boshladi. Elektr energiyasi, o'sha gazning kelishi. Ve o'sha yodgorlikning joylashgan o'rni ancha balandda joylashgani uchun suv muammosi, u yerda yashash muammosi qiyin bo'lib qolgani uchun ular qaladan tashqariga chiqib ketishga majbur bo'lgan. Ya'ni uni atrofida deyarli o'sha qadimgi davrda ham qalani aholisini tashqarida ham uy hovlilari bo'lgan. Ya'ni o'sha davrda ham. O'sha davrda ham. Bu haqda mana shu manbalarda ham ma'lumotlar bor. O'sha ayniqsa rus manbalarda o'sha Danilevskiy, Grigoryevlar, keyin rus istilosi davrida mana Alexanov Avarskiy, Aleksandr Kun, bir o'sha sharqshunos. Ular mana shu kat haqida ko'plab ma'lumotlarni berib, uning o'sha qadimiy qala ekanligini, uning aholisini o'sha 10 qirg'oqdagi shahardan ko'chib kelganligi haqidagi ma'lumotlarni ham keltiradilar va albatta mana shu mahalliy aholi bilan bo'lgan suhbatlardan ular ko'plab ma'lumotlarni olishga harakat qilgan. Mana 20. asrning o'rtalarida Xorazm arxeologik etnografik ekspeditsiyasining o'zbek etnografik otryadining rahbari Snesaryov aniqsa bu shaharda ko'plab o'sha ma'lumotlarni to'plashga harakat qilgan. U mahalliy aholi bilan uchrashish jarayonida o'sha qariyalarning hali ham o'sha qadimiy kat bilan bog'liq o'sha rivoyatlari, afsonalarini ularda hali saqlanib qolganligiga guvoh bo'ladi. Ayniqsa o'sha Shayx Abbos Vali bilan bog'liq afsonalarni keltiradilar. Ya'ni rivoyatlarga ko'ra Shayx Abbos Vali o'sha qadimgi kat shahrida yashagan va uning o'sha homisi hisoblangan. Bir kuni o'sha kat aholisini
bir vakili osha shayxni sopol osha bosh kiyimini yoqib yuborib shu bilan uni la'natiga uchragan dedi. Ya'ni osha ma'lum bir aholi osha shayxni la'natiga uchragandan keyin ularni shahardan badarg'a qilishgan va ular mana shu chap quroq katta kelib qolishgan degan shunaqa versiyalar bor, afsona. Lekin haqiqatda bu Anushahan bilan bog'liqligini aytib o'tgandik. Shuning uchun ham osha katni aholisi yangi joyga ko'chib o'tgandan keyin qadimiy katni nomi osha yerdagi avliyoni nomi bilan keyinchalik Shayx Abbos, Shabbos shaklida hozirgi kungacha saqlanib qolgan. Osha Beruniyni ming yillik yubileyigacha Beruniy shahri Shabbos shahri deb atalib kelingan. Aslida bu Shabbos osha Shayx Abbos vali nomining qisqartirib aytilishidan hosil bo'lgan. Kat qalani arxeologik jihatdan o'rganilishi bugungi kunda qay darajada? Endi kat qalada hali keng qamrovli ishlar uzoq bo'lgani yo'q, olib borila boshlaganiga, lekin vaqti-vaqti bilan osha kichik tadqiqotlar amalga oshirildi. Bu yil mana ancha keng qamrovli ishlar olib borildi. Aslida bu yodgorlik dastlab osha 1958-60-yillarda Snesaryov osha etnografik ma'lumotlarni to'plash jarayonida birinchi marta bu yodgorlikka e'tibor qaratadi. Keyinchalik u o'zining hamkasblari Nerazik, Vorobyovlar bilan shahar ichini, ichki hududini tekshirib, o'rganib, unda bir qancha osha ostadonlar qoldiqlarini aniqlashadi. Bu ostadonlar davrlashtirishga ko'ra ular ilk o'rta asrlarga tegishli bo'lgani uchun ular dastlabki xulosani osha katqalarning yoshini taxminan 7-8 asrlar deb belgilashadi. Taxminiy. Taxminan endi bu osha yuzadagi sopollarga qarab, hali qazishma o'tkazmasdan oldin. Keyinchalik bu yerda Mambitullayev osha O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Qoraqalpog'iston bo'limi tadqiqotchilari 1973-74 yillarda Xorazm viloyatidagi yodgorliklarni o'rganish jarayonida bu yerga ham kelishadi va uni strategik jihatdan dastlab o'sha keng o'sha ma'lumotlarni berishga harakat qiladi, uni yoshi bilan bog'liq. Natijada Mambitullayev tomonidan amalga oshirilgan tadqiqotlar yodgorlikning yoshini miloddan oldingi 4-3 asrlarga tegishli ekanligini isbotlab beradi. O'z navbatda Mambitullayev bu yerda ilk o'rta asr qatlamlari, keyinchalik o'sha 9-11 asrga oid sopollar qoldiqlari va mana shu Anushahan davridan keyingi madaniy qatlamlarni aniqlab o'sha ma'lumotlarni berishga harakat qilgan. Masharif aka. Endi asosiy mustaqillik yillaridan keyingi tadqiqotlarda mana Bahrom bo'y akaning o'zi boshchiligida ancha ishlar qilingan. Bahrom aka juda ham kamtarin o'zini aytmayaptilar. 2008-2011 yillar oralig'ida Xorazm Ma'mun Akademiyasida o'rta asr shaharlari bo'yicha alohida grant loyihasi amalga oshirildi. Shu loyiha doirasida marhum arxeologlarimiz Sheyx Nazar aka Matrasulov, Narimon ata Yusupovlar bilan birgalikda mana Bahrom bo'y aka o'sha katqalada bevosita qazishma ishlarini amalga oshirganlar. O'zi 2002 yildan buyon barcha qazishmalarda ishtirok etib kelyaptilar. Bularning asosiy obyekti o'sha katqala yodgorligi hisoblanadi. Katqala yodgorligini o'rganishda uni mudofa devorlari uchun alohida tadqiqotlar o'tkazilgan. Keyin o'sha qalani markazida joylashgan masjid o'rtasidagi oid masjid yodgorligi ochib o'rganilgan. Mana keyingi tadqiqotlarda ancha boy materiallar olindi. Mana arxeologlar manjetsimon deydi, o'sha manjetsimon shakldagi sopol buyumlarni topilishi katqala yodgorligini antik davrdan ancha oldin, balki arxaik davrda bunyod etilganligini isbotlovchi manba sifatida hozir olimlar e'tiboriga havola etilyapti. Yaqin kunlarda endi bu yanada boyitilib, o'rganilib, o'sha shaharni yoshi, aniq yoshi demak
aniqlanadi. Demak, aniq yoshi yo'q, taxminiy yuqorida aytib o'tganingizdek, taxminiy qarashlar bor, to'g'rimi? To'g'ri. Bu yerda hozir eng so'nggi tadqiqotlar mana aytayapti. Bu mana shu yilning o'zida aniqlandi ma'lumotlar. Oldin ham mana shu miloddan oldingi 6-5 asrga oid sopol buyumlar qoldiqlari uchragan. Faqat ular yuza qatlamlardan keyingi davr qatlamlarida aralash holda chiqar edi. Endi bizda bu fikr bor edi, bu sopol o'z-o'zidan kelib qolmaydi bu yerga. Demak, bu yerda chuqurroq, ya'ni o'sha madaniy qatlamlarni yanada sinchkovlik bilan o'rganish zarurati yuzaga keldi. Mana bu yilgi tadqiqotlar davomida biz nafaqat bu arxaik davr sopollarni o'sha sof holda, aralashmagan holda, quyi qatlamlarda aniqladik. Balki o'sha qatlamlar da o'ziga xos o'sha yirik monumental inshoot qoldig'i ham mavjud ekan. Biz buni ham guvoh bo'ldik. Bu yerda hozir faqat biz buni bor ekanligini aniqladik. Endi bu vaqtimiz cheklanganligi uchun buni keyingi yillarda yanada kengaytirib, bu monumental inshootni vazifasi nimadan iborat? Bu ibodatxonami yoki bir arkmi yoki boshqa funksiyalarni bajaradimi? Bu keyingi yillarda xudo xolasa buni biz ahamiyatini, vazifasini o'rganishga harakat qilamiz. Va albatta mana shu materiallar, manbalar yodgorlikni yoshini yanada qadimlashtiradi. Tushunarli. Demak, biz hozir mana mutaxassislar bilan maslahatlashdik, o'sha sopollar namunalarini ko'rsatdik. Mana bizda ko'p yillar Xorazm vohasida mana ishlagan Sergey Ravshanovich Baratov u kishi bilan maslahatlashdik va uning fikriga ko'ra o'sha bizdagi sopollar miloddan oldingi 6-5 asrlarga taalluqli ekanligini fikrini bildirdilar. Va albatta mana shunday o'zaro fikrlashish orqali biz ham mana shu fikrni ishonchli bir ekanligiga amin bo'ldik. Bahrom aka, endi Xorazmda tarixiy yodgorliklar ko'p, to'g'rimi? Nima uchun aynan Kat qal'asi sizni e'tiboringizni tortdi? Nima sababdan? Mana bir ilm odami sifatida aytingchi, aynan shu yo'nalishda ilmiy ish qilayotgan ekansiz. Endi Xorazm viloyati hududida yodgorliklar ko'p emas. Endi o'z navbatda Kat qal'a bizga dastlabki o'sha amaliyotga chiqqan paytimizda ham tarbiyalikimizda o'sha birinchi marta shu yerda tadqiqot olib borganmiz. Negadir keyinchalik o'sha yodgorlikka bir mehrimiz tushib qolgan. O'z navbatda bu yodgorlik viloyat markaziga ham yaqin. Umuman kelajakda buni turistik istiqbollari bor. Ya'ni turizm bilan bog'lash bu. Albatta hozirgi kunda biz bilamiz, turizm infrastrukturasida qulaylik, yaqinlik, o'sha yodgorliklarni bir-biriga yaqinligi u yerga tashrif buyuruvchilar sonini keskin ko'paytiradi. Bizni maqsadimiz endi yana bir sabab bor. Aksariyat yodgorliklarimiz qabristonlarga aylantirilgan. Bu yerda esa unaqa holat kuzatilmaydi. Yirik o'sha devorlar yaxshi saqlangan. Kelajakda biz buni o'sha devorlarni ochib, uni ma'lum bir qismini konservatsiya qilish orqali o'sha sayyohlarga namoyish qilish uchun bir takliflar bermoqchimiz va bu g'oyalar bor bizda. Va albatta bu g'oyalar nafaqat bugun, bu o'sha oldingi tadqiqotchilar oldida ham bo'lgan, o'sha Dima Chunikin olib borgan tadqiqotlar ham aynan shaharni turizmga mos o'sha bir obyektga aylantirishga harakat qilingan. Va albatta biz mana shu oldingi tadqiqotchilarning rejalarini biz hozirgi kunda amalga oshirib, aynan hozirgi paytda bizni davlatimiz olib borayotgan o'sha siyosat ham bunga to'g'ri keladi. Albatta. Shuning uchun biz bu ishlarni ko'lamini yanada kengaytirib, keyingi yillarda uni turizm ziyoratchilari uchun bir obyekt sifatida shakllantirmoqchisiz. Shakllantirmoqchisiz. Bahrom aka, hozir mana yuqorida aytib o'tdingiz, Kat qal'ani devorlari juda ham yaxshi saqlangan dedingiz. Demak, mudofaa tizimi ham u yerda yaxshigina shakllangan bo'lgan, to'g'rimi? To'g'ri. Keling, shunga ham bir to'xtalaylik.
Endi yaxshi saqlangan deganda nimani nazarda tutyapman? Yaxshi saqlangani uni o'sha tuproq ostida yaxshi saqlangan. Ya'ni uni qadimi devorlar, eng qadimgi devorlari hozirgi kunda o'sha tuproq ostida turibdi. Bu eng ishonchli konservatsiya hisoblanadi arxeologiya. Sababi u ochilgandan keyin yana quyosh ta'siri, shamol, yomg'irlar ta'sirida ochilgan qismi yana yemirla boshlaydi. To'g'ri. Men şu maksatta ettim ki bunu osha hazır ki zamanavi konservasyon üsulları bilen, osha kimyavi üsulları bilen, osha kadimi kısmını açtırıp, bunu osha kimikatlar bilen, kimyavi unsurlar bilen katırıp, bunu aldingi halatını osha namayiş kılışı tayar kılış mümkün. Şu maksatta, konservasyon qilingandi aytilgan. Endi keyingi davrdagi devorlar albatta bu paxsadan qurilgan va o'sha keyingi 100 yil davomida bu devorlar nurab hozirgi kunda deyarli tuproq uyumiga aylanib qolgan. Faqat o'sha qadimgi devorni ochish mumkin. Uni yer ostidagi. Ha, yer ostidagi. Ular juda yaxshi saqlangan, o'sha qadimgi o'sha qurilish an'analariga muvofiq tarzda. Ya'ni o'sha paxsa poydevor ustiga xom g'ishlar, kvadrat shaklidagi xom g'ishlardan, demak, 10-12-13 metrgacha balandlikda bo'lgan dastlabki devor. Endi vaqti-vaqti bilan ular ta'mirlanib, devorlar ma'lum bir muddatdan keyin ancha devorning qalinligi ham oshgan. Eski ta'mir talab devorlar buzilib, o'rniga yangisi barpo qilingan. Endi qadimgi kat qalani devorlari endi tadqiqotlar o'sha umuman Xorazmdagi barcha yodgorliklarni tahlil asosida uning ikki qatorli mudofa devordan iborat ekanligini aytishimiz mumkin. Ya'ni tashqi devor, ichki devor va ikkala devor o'rtasida maxsus o'sha askarlar harakatlanadigan yo'laklar bo'lgan. Va shaharning kirish joyi asosan sharqiy tarafdan bo'lgan. Ya'ni yagona darvoza bo'lgan. Bu ko'pchilik o'sha qadimgi Xorazm qalalariga xos xususiyat hisoblanadi. Ya'ni yagona darvozaga ega bo'lish. Bu darvozalar ham asosan labirint shaklida bo'lgan. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri kirib borolgan emas. Ya'ni u labirint aylanma yo'llar bilan qala ichkarisiga kirilgan. Endi bu yerda albatta o'sha mudofa tizimiga xos alohida e'tibor berilganligidan ham ko'rishimiz. Sababi o'sha dushman qalaga kirish uchun mana shu aylanma yo'llardan o'tguncha u himoyachilar tomonidan qaqshatqich zarbaga uchragan. Albatta devorni o'ziga xos mudofaa tizimlaridan biri shinaklar bilan ham kuchaytirilgan. Shinaklardan demak o'sha shahar himoyachilari dushmanni qalaga yaqinlashtirmaslikka harakat qilgan. Va qalaning yana bir mudofa elementlaridan biri bu uning mudofa minoralari. Demak o'sha har 25-27 metrdan o'sha aylana shaklidagi mudofa minoralari bilan kuchaytirilgan. Bu o'ziga xos o'sha mudofa tizimini o'sha yon tomondan himoya qilishga imkoniyat beradi. Ya'ni o'sha bu nafaqat mudofani kuchaytiradi, balki o'sha qalani fasadi, uni ko'rinishiga ham o'ziga xos bir bir savrat, bir qanday bir haybatlikni beradi. Ya'ni dushman uni shu holatda ko'rinishini uzoqdan ko'rgani bilan uni ko'nglida buni zabt eta olamanmi degan bir vahima, psixologik ta'sir ko'rsatishga harakat qilgan. Uni atrofi albatta hamma ko'pchilik qalalar kabi xandaklar bilan, chuqur xandaklar bilan ham o'rab olingan. Bu o'sha qala darvozasiga yaqinlashmaslik uchun, uni yaqinlashtirmaslik uchun mana shunday mustahkam o'sha mudofa elementlari barpo etilgan. Tushunarli, Masharip aka. Endi mudofa umumiy Xorazm shaharlari qalalarini mudofa tizimi haqida aytib o'tishim mumkin. Xorazm shu atrofi sahro bilan qum bilan o'ralgan voha hisoblanadi. O'sha vohani atroflari bo'ylab demak qalalar bunyod etilgan 15-20 kilometrlar masofada, ayrim katta qalalar 50 kilometr masofada bunyod etilgan. Bu qalalar
Dastlabki davrlarda qalalarni o'zi qurilishi ko'chmanchilarning hujum bilan bog'langan bo'ladi. Ya'ni o'zaro urushlarda o'sha aholini demak mudofa qilish, ko'chmanchilar hujumidan mudofa qilish uchun qalalar bunyod etilgan. Qala uchun joy tanlashda asosan baland joylardan, tepaliklardan foydalanilgan, chunki yon atrof o'sha tepalikdan yaxshi yaqqol ko'rinib turgan. Keyin mana atrofiga xandak o'ralganlik haqida gapirildi. Juda ko'p yodgorliklarning atrofida xandaklar bor. Bu xandak o'sha dushman hujum qilgan paytda birinchi asosiy to'siq hisoblanadi. Undan tashqari joylarda kuzatuv minoralari barpo etilgan, bu chegaralarda asosan quriladi. Baland kuzatuv minoralari bo'lib, ularda doimiy ravishda demak soqchilar turgan va dushman hujumidan demak olov yoqish orqali o'sha minorada asosiy qaladagi mudofaachilarni xabardor qilgan. Bu narsa dushmanni demak oldindan tayyorgarlik ko'rishga imkon bergan. Keyin ko'pincha o'sha shaharlarni qo'sh qatorlab mana Rabot dedik. Ayrim shaharlarda 5 qatorli devor bilan o'ralganligi haqida ma'lumotlar bor. Bu narsa o'sha aholining kengayishi bilan bog'liq. Shaharda asosan hunarmandlar istiqomat qilgan, savdogarlar istiqomat qilgan, ko'chmanchi aholi bu qishloqlarda ko'chib yurgan dehqonlar qishloqlarda yashagan. O'sha dushman hujum qilgan paytda dehqonlarni ham, boshqa aholini ham muhofaza qilish uchun shaharni devor bilan o'rab olishgan va devorning ichiga kirib ular jon saqlashgan. Mana mudofa elementlari haqida gapirildi, mudofa minoralari. Hozirgi kunda Xivaniki yaxshi saqlanib qolgan burj borular deymiz, o'sha mudofa minoralari har 30 metrda qurilgan va u ham dushmanni demak yaqqol ko'rish va unga qarshi hujum qilish imkonini bergan. Ya'ni yarim aylana shaklda bo'ladi. U yerda har bitta shinakni oldida askarlar turadi va u kelgan dushmanni kamon o'qlari orqali demak o'qqa tutib o'sha devorga yaqinlashmasligini ta'minlaydi. Undan tashqari o'sha darvozaxonalar muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Darvozaxonalar ko'pincha bitta bo'lgan va uni maxsus soqchilar navbatchilik qismi almashib turib o'shani saqlab kelgan. Agar dushman hujum qiladigan bo'lsa, maxsus demak nag'oralar bo'lgan, o'sha nag'oralar chalinib, shaharning aholisi xabardor qilingan. Shundan keyin hamma safarbarlikka, o'sha jangga tayyor bo'lishgan. Tushunarli. Endi bilamizki, har bir tarixiy yodgorlikni qazishmalari oqibatida turli xil buyumlar topiladi, to'g'rimi? Aynan mana shu Kat qalasining qazishmalari chog'ida qanday buyumlar topilgan va ular bugungi kungacha yaxshi saqlanganmi? Va ulardan biz yana nimalarni bilib olishimiz mumkin? Qalani yoshidan tashqari. Endi bu asosiy hamma yodgorliklarda ko'p uchraydigan topilmalar bular sopol idishlar hisoblanadi. Sopol idishlar hozirgi kunda asosiy davrlashtiruvchi ma'lumotlar sifatida ham nima qilingan? O'rganiladi. Endi sopollar kamdan kam holatlarda butun holatda chiqadi. Ular o'sha yerni sho'rlanishi, o'sha namlik uni yemiradi. Albatta, mana shu yodgorlikda ham juda ko'plab sopollar aniqlangan. Lekin ularning aksariyati o'sha siniq holatda, parchalar holatida bizga yetib kelgan. Endi keyingi mana tadqiqotlarda bu yerdan o'sha noyob tangalarni aytib o'tishimiz mumkin. Demak, 2003-yilda bu yerda o'sha o'ziga xos o'sha Xorazm numizmatikasini boyituvchi bir ma'lumot, ya'ni Xorazm shoh Artavning kumush tetradraxmasi aniqlangan. Endi bu tanga faqat bitta nusxasi ma'lum edi o'sha paytgacha, o'sha Samarqanddagi muzeyda saqlanadi. Bu demak ikkinchi nusxa sifatida mana fanga ma'lum bo'ldi. Bu bo'yicha o'sha ilmiy maqolalar chop qilingan. Uni bu hukmdor haqidagi ma'lumotlar ham juda kam. Lekin faqat mana shu tangalar bilan bog'liq ma'lumotlarni bilamiz biz o'sha Artav degan nomni. Endi tangalar biz uchun nimalarni beradi? Albatta o'sha tangalarda podshoning tasviri berilgan. Podshoning o'sha tasviri undagi kiyim, bosh kiyimlar,
Şey egnidagi kiyimler, şu taqinchoqlar ham bo'ladi gohida osha. Umuman yozuv namunalari bor, osha qadimiy Xorazm yozuvlari ifodalanadi bu yerda. Va ularning demak osha og'irligi, vazni, osha davrdagi tangalarning metrikasini, ya'ni ularni osha vazni qancha bo'lgan, qanday tangalar muomalada bo'lgan, umuman osha davrdagi savdo pul munosabatlarida bu tangalar qanday rol o'ynagan. Ana shu ma'lumotlarni bizga bayon qilish mumkin. Sapo buyumlar esa ko'proq osha davrdagi hunarmandchilikni tarixini bizga namoyon qiladi. Masalan, Xorazm hunarmandchiligida, osha sapol hunarmandchiligida biz osha uzoq davr, neolit davridan boshlab mana 20-asrgacha bo'lgan davrni oladigan bo'lsak, bularning ichida osha yuksalish davrlari bilan bog'liq jarayonlarni ham mana shu sapol buyumlar asosida biz tahlil qilishimiz mumkin. Masalan, miloddan oldingi 4-3 asrlar Xorazm osha sapollari o'ziga xos jihatga ega. Deyarli O'rta Osiyoning boshqa hududlaridan keskin farq qilgan ishlanish uslubi, sifati, ulardagi naqshlarni bejirimligi, osha bo'rtma tasvirlar, turli osha tirnalgan naqshlar, ranglar, bo'yoqlar osha davrdagi Xorazmda osha yuksalish jarayonini bizga ifodalab beradi. Ya'ni aynan biz sapol buyumlarning sifatiga qarab, ishlanishiga qarab osha davrning iqtisodi qay darajada bo'lganligini bilishimiz mumkin. Ya'ni juda sifatli, bejirim, naqshinkor idishlarni albatta usta kulol qachon ishlaydi? Unda qachonki tinchlik bo'lsa. Albatta. Osha ijodkorlik uchun qulay sharoit bo'lsa. Demak, osha davrda mana shunday muhit bo'lgan. Keyingi davr mana 9-13 asrlar. Keyin Mo'g'ullardan keyingi davr qisqa bir 13-asrning 2. yarmi, 14. asr Xorazm kulolchiligida juda bir katta yuksalish kuzatiladi. Bu davrdagi idishlarning ham ishlanish uslubi albatta endi bu islom davrida sirlangan idishlar ko'payadi va albatta idishlarning turlari ham ko'payadi. Ularga naqsh berish uslublari ham juda rang-barang bo'lgan. Ana shu jihatlar bilan demak biz o'sha davrdagi hunarmandchilikni qay darajada rivojlanganligini, Xorazm vohasida o'sha davrda iqtisodiyotni qay darajada o'sha o'ringa yuksak bo'lganligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi shu o'rinda hunarmandchilik turlari haqida gapirildi. Mana Bahrom aka shu kulolchilik, demak, numizmatika ashyolari misolida aytib o'tdilar. Katkalardan undan tashqari kam miqdorda bo'lsa ham ko'plab metal buyumlar, shuningdek kam sonli shisha buyumlar ham topib o'rganilgan. Bu tadqiqotlarda aniqlangan buyumlar hozirgi kunda Ichonqal'a davlat muzey korxonasiga taqdim etilgan, u yerda saqlanadi, namoyish etiladi. Shisha buyumlar kamdan kam uchraydi. O'z o'rta asrlarda Xorazmda shishasozlik juda ham rivojlangan bo'lgan. Endi asosan Ko'hna Urganch, mana Mizdaxon yodgorliklardan ko'p topilgan shisha buyumlar. Katqaladan kam sonli shisha buyumlar topilgan. Ular asosan bankasimon shishalar hisoblangan. Endi shisha buyumlar albatta butun saqlanmaydi. Ularni ma'lum bir qismlari, fragmentlari topilgan. Keyin metal buyumlar o'sha hunarmandchilik bilan bog'liq, uy jihozlari bilan bog'liq metal buyumlar ham topilgan. Kulolchilik buyumlari bu 9-13 asrlarda o'sha sirli keramika badiiy kulolchilik deymiz, biz san'atshunoslar o'sha sirlangan buyumlar yasash paydo bo'lgan, rivojlangan. Keyinchalik bu davom etib 17-19 asrlarda ham sirlangan buyumlarni ishlab chiqarish rivojlangan. Xorazmda o'ziga xos boshqa hududlarda uchramaydigan buyum turi bu bodiyalar hisoblanadi. Bodiya deganimiz lagan shaklida, lekin chuqurroq bo'ladi ichi. Laganlar sayoz, u chuqur idish hisoblanadi. Uni ham 3 turi bor: katta, o'rtacha va kichik hajmdagi bodiyalar. Katta bodiyalarni kovuli deyiladi, o'rtanchasi bodiya va kichkinalari dulov deb nomlar bilan yuritiladi. Endi bularni mana shu buyumlar ham Katqaladan topilganmi?
katkaladan topilgan fakat ularni bütün şekli yok. Ma'lum bir qismlari. Endi arxeologik jihatdan bütün deymiz, onu tiklash mümkün. O'sha topilgan buyumlarni. Bodiyalarni umuman kulolchilik buyumlarda o'rta asrlarda islomiy bezaklardan tashqari zamorf, antromorf bezaklar ham, ya'ni odam shakli tushirilgan, hayvonlar tasviri tushirilgan buyumlar ham uchraydi. Qalani muhofaza qilish uchun bugun qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Endi hozirgi kunda o'sha qalani ichida oldin bir avtomobil yuridigan bir qatnov yo'li bor edi, hozir bu to'xtatilgan. Hozirgi kunda demak, qalani atrofi obodonlashtirilib, o'sha kelajakda bu yerda o'sha turizm, sayyohlar uchun infrastrukturani shakllantirishga harakat qilmoqda. Buni oldida hozirgi kunda mana handak bor dedik. Mana shu handak hattoki bu yerda uzoq yillar davomida o'sha shakllangan sho'rhoy suvlar bir shifobaxsh balchiqni shakllantirgan. Bu yerda o'z navbatda mana shu ekologik, ya'ni sihat salomatlik bo'yicha markaz bir nimani shakllantirish mumkin. Markazni. Bu yerda ham tarixiy, ham mana shu tibbiy turizmga mos bir sharoitlarni yaratish mumkin. Umuman hozirgi kunda ko'plab o'sha davlat dasturlarida ham eslatib o'tilgan katkalarga e'tibor berish bu hozirgi kunda kelajakda qilinadigan ishlar sirasiga kiradi. Yaqin kelajakda albatta bu yodgarlik ham o'sha turistlarning, sayyohlarning doimiy tashrif buyuradigan joyiga aylanadi. Demak, maqsad ham shu. Maqsad shu. Endi Xorazm viloyatida yuqorida ham aytib o'tildi, yodgorliklar asosan qabristonlar ostida saqlanib qolgan. Bizani sanoqli arxeologik obyektlarimiz bu turizm maqsadida foydalanish mumkin bo'lgan obyektlar, misol tariqasida mana Qalajiq qala, Kat qala kabi yodgorliklarni aytishimiz mumkin. Bular o'sha qabriston sifatida emas, o'zi ko'milib yer ostida tepalik sifatida saqlanib qolgan. Endi yaqin-yaqinlargacha o'sha Kat qala xarobasi aholi tomonidan chiqindixonaga aylantirilgan edi. Shu Bahrom akaning mana tashabbuslari, keyin madaniy meros agentligiga murojaatlari, o'sha ularni demak qonuniy talablari, choralarni ko'rish natijasida bu holat bartaraf etildi. Qolaversa, aholi u yerdan yo'l qilib o'sha avtomobil orqali o'tish ham hozirgi kunda bartaraf etildi. Endi o'sha aholidan jamoatchilik vakillari biriktirilgan qalani muhofazasi uchun, uni saqlab turish uchun o'z boshimchalik bilan aholi uni foydalanmasligi, o'zlashtirmasligi uchun jamoatchilik nazorati ham o'rnatilgan. Endi hozirgi kunda Xorazm Ma'mun akademiyasi olimlari o'zining oldiga shunaqa vazifa qo'ygan, asosiy obyekt sifatida o'sha Kat qala yodgorligini yillar davomida o'rganish, uni ko'proq tadqiqot olib borish, o'sha tadqiqotlar natijasida Bahrom aka aytganlardek, uni sayyohlik markaziga aylantirish. Albatta, sayyohlik markaziga aylantirish bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. U yerda infrastrukturani shakllantirish kerak. Bu yerda albatta o'sha Turizm va sport vazirligi mutasaddilari, uni viloyatdagi vakillari bevosita bunga e'tibor qaratib, o'sha yodgorlikni atrofida demak turli mana kommunal sharoitlarni yaratsa, keyin mehmonxona, ovqatlanish shoxobchalari, o'ziga xos masalan muzey tashkil qilish mumkin. Bu narsalar tashkil etiladigan bo'lsa, viloyatda yana bir sayyohlik markazi vujudga keladi. Bu hudud jihatdan juda ham qulay joyda joylashgan, chunki Shovotda Yusuf Hamadoniy maqbarasi bor. U juda ham katta ziyoratgoh, juda ko'plab odamlar bu yerda ziyoratga borishadi. Undan tashqari Vayangan bobo yodgorligi joylashgan bu yerda. Shunday xalqa qilish mumkinki, xalqa sayyohlik mashhurti qilish mumkin. Shu Urganchga kelib tushgan mehmon Xazarasbga borib, u yerda Xumus tepa, Xazarasb, Chingiz tepa yodgorliklarini, undan chiqib Bog'otda Qalajiq yodgorligini, Yangiariqda Shayx Muxtor Vali maqbarasi bor, Ostona bobo deymiz, Olmaota shikan qabristoni bor. Ularni ziyorat qilib, Xivaga kelib, Xivani 2 kun tomosha qilishi mumkin. Juda ham
Xivada infrastruktura yaxshi. Undan chiqib ana Katqalani, Yusuf Hamadoniyni, maqbaralarni ziyorat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Buning natijasida o'sha hozirgi Xorazm viloyatini demak yarim xalqa shaklida sayyohlik mashhurti bo'lishi mumkin. U sayyohlik mashhurtining davomini qadimgi Xorazm, ya'ni hozirgi kundagi Qoraqalpog'iston hududidagi yodgorliklar, bu Ayoz qala, Tuproq qala, mana Jonboz qala, Qizil qala, juda ko'plab qalalar saqlangan, shular uni davomini ikkinchi yarmini tashkil etadi. Georgiy Danilevskiy 1842 yılda xonlikka kelgan paytda Kat shahriga ham tashrif buyuradi. Uni maydoni masalan taxminan 500 sajin keladi dedi. 500 chaqirim uchun keyin uni turar joylar haqida paxsadan qurilgan 50 tacha uy borligini ma'lumot sifatida keltiradi. Qalalar devorlari o'sha xuddi Xivanikida o'sha kungurasmon tepasi kungurasmon shaklida o'qatadigan tunuklar mavjudligini, uning burchaklarda top atish uchun o'sha burchak minoradan top atishga mo'ljallangan maydonchalar mavjudligini qayd qilib o'tadi. Va o'z navbatida o'sha davrda Kat hokimi Muhammad Niyozboy degan kishi ekanligini ma'lumot sifatida keltiradi. Endi bu ma'lumotlar albatta o'sha 19-chi asrda Kat qalani topografik qiyofasini tiklashga yordam beradi. Aynan mana shu davrda uning ichida turar joy qoldiqlari bo'lganligi hozirgi kunda ham o'sha 1960-yillarga yillargacha uylar qoldiqlari misolda namoyon bo'ladi. Hozirgi kunda mana koinotdan olingan suratlardan ham bu keyingi davrni topografik qiyofasi aniq yaqqol gavdalanadi. Endi mana shu rus sayyohlar, rus o'sha harbiylari, o'sha Rossiya qo'shinlari tarkibida bo'lgan o'sha harbiylar ham bunga bu qalaga ancha jiddiy e'tibor bilan qaragan. Masalan, yana bir o'sha Alixanov Avarskiy o'zining o'sha sheriklari bilan, o'sha hamkasblari bilan qalaga tashrif buyuradi. U mahalla aholi orasida buni büyük qala bo'lganligini, qanday bir o'sha ko'rkam bo'lganligi haqidagi rivoyatlarni eshitib, uni bir tomosha qilishga boradi. O'sha paytda endi qala ancha eskirib, ba'zi joylari ta'mir talab bo'lib qolganligiga qarab, u ancha bir bir sokin, bir unchalik bir o'ziga jalb qiladigan yodgorlik emas ekan degan bir fikr paydo bo'ladi. Endi albatta bu urushlar nimalar ta'sir ko'rsatganda. Lekin o'sha davrda qalaga kiraverish joyida uni darvozaning yonida baland yog'och minora bo'lgan. Va ana shu qalaga kirib o'sha minoraning tepasiga chiqadi Alixanov Avarskiy. Va shunday qarasa bu oldingi o'sha qalaqidagi bir ma'yus bir tasavvurlarni o'sha atrofdagi chiroyli manzara chulg'ab oladi. Qarasa butun atrof demak bu o'sha davrda demak bir chiroyli bir dalalar, bog'roqlar bilan o'ralgan. Xuddiki o'sha o'sha suvlarni shildirab oqishlari u tomonda shuni bir badiy ifodalanadi, ya'ni xuddiki kumush hoshiyali bir gilam to'shalganday tasvirlab beradi. Va o'z navbatda o'sha atrofdagi uylar, hovlilarni tasvirlaydi, o'sha davrdagi xonlik aholisini, uylarini. Ya'ni o'sha ajoyib bir ekologik holatni tasvirlab beradi. Ya'ni baland-baland o'sha Xorazmning o'ziga xos nav bo'lgan gujum daraxtlarining uylarni atrofini bezab turganligini tasvirlab beradi. Umuman o'sha davrdagi qishloq xo'jaligi o'ziga xos bir uslubda o'sha rivojlanayotganligiga bu qoyil qoladi. Hattoki shunday ta'riflaydi, buni eng madaniyatli nemis bog'boni ham buni ko'rganda havas qilib ularga orzu qilgan bo'lar edi deb shunaqa bir chiroyli bir ta'riflarni bergan. Albatta bu Xorazm vohasida aholining o'sha yuksak darajadagi dehqonchilik madaniyatiga
ega bo'lganligiga ega bo'lganligidan dalolat beradi. Va albatta bu nafaqat kuni kecha, balki bu ming yillar davomida Xorazm aholisi mana shunday irrigatsiya tarmoqlarini doim o'sha tartibga solib, o'sha bog'roqlarni barpo etib, o'ziga xos bir shunday madaniyatni shakllantirishda katta hissa qo'shib kelgan. Endi yana bir savol, o'sha Kat qal'asida qancha uylar yoki qancha aholi istiqomat qilganlik haqida ham bir aniq yoki taxminiy ma'lumotlar bormi? Endi o'sha Danilevskiy ham o'sha 50 tacha uy bo'lgan deydi qalaning ichida va aholisi taxminan 1,5 ming kishi bo'lgan deydi. Asosan aholi qaladan tashqarida yashagan. Ya'ni qala ichkarisidagi bu mudofa uchun asosiy ahamiyatga ega bo'lgan. Tinchlik payti ular o'zini shahardan tashqarisidagi hovlilarda yashagan. O'z navbatda Danilevskiydan keyin kelgan mana Grigoriyev ham shaharni ichida o'sha 30 tacha uy-joy borligini aytadi. Shaharda 2 ta masjid borligini qayd qiladi. Masalan, mana shu masjidlardan birini masalan 2005-2009 yillar davomida biz ochib o'rganishga muvaffaq bo'ldik. Aynan o'sha qalaning markazida o'sha mahalliy aholini o'zini o'ziga jamlovchi jami masjidi qoldiqlari mavjud bo'lgan ekan. Biz uni o'rgandik va uni o'sha o'ziga xos o'sha arxitektura uslublarida ishlanganligini guvohi bo'ldik. Va albatta bu yerda o'sha yozgi ochiq ayvonli masjid hamda ham qishga mo'ljallangan yopiq o'sha zallardan iborat ekanligini biz o'rganib nima qildik, xulosa qildik. Demak, bu yerda o'sha 24 tacha ustun tak kursilari aniqlandi. O'z navbatda o'sha tahoratxonalar, keyin o'sha masjidni shimoliy qismida kichik-kichik xonalar ham bo'lib, ular hujralarga moslashtirilgan. Endi biz bundan xulosa qildikki, o'sha o'ziga xos kichik bir hudud beklik markazi bo'lgan xonlik davrida. Shu davrda bu mahalliy o'sha atrofdagi aholi uchun ham masjid, ham o'sha ta'lim jarayoni uchun madrasa vazifasini ham bajarganligiga guvoh bo'ldik. Xonlik davrida besh qala nomi bilan o'sha yirik o'rta hajmdagi shaharlar mashhur bo'lgan. O'sha Kat qalani ham besh qala shaharlar guruhiga kiritishadi. Bu narsa uni xonlik nuqtai nazarida ahamiyati yirik ekanligini, yuqori bo'lganligini ko'rsatadi. Keyin Xiva xonligi davlat arxiv hujjatlari saqlanib qolgan. Hozir Markaziy davlat arxivida 125-chi raqam ostida saqlanadi. Bu hujjatlarda Kat qalani soliq hujjatlari, o'sha aholini soliq to'lash, boshqa kirim chiqim hujjatlari haqida ham ma'lumotlar mavjud. Tushunarli. Dar haqiqat har bir tarixiy yodgorliklar, obyektlar yoki bo'lmasa qazishmalar o'sha xalqni o'tmishini, turmush tarzini, u paytda o'sha davrda qanday bir madaniy hayot gullab yashnaganligini o'zida aks ettiradi va biz ana shu tarixiy yodgorliklardan yoki topilgan arxeologik qazilmalardan biz ana shu ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Shunday ekan, bu Kat qal'asi ham bizga juda katta bir tarixiy ma'lumot bera oladi. Bizni o'tmishimizdan, bobolarimizni turmush tarzidan, to'g'rimi? Va bu yo'lda faoliyat yuritayotgan siz kabi mutaxassislarga, ilmiy izlanishlar, qazishmalar olib borayotgan mutaxassislarga biz muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bizga bugun juda ham ushbu qal'a haqida, tarixiy yodgorlik haqida, obyekt haqida bizga bir katta ma'lumot berdingiz. Buning uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Uzoq yo'lni bosib, Xorazm viloyatidan tashrif buyurganingiz uchun, vaqtingizni ayamasdan dasturimizda ishtirok etganingiz uchun sizga yana bir bor rahmat. Qadrli muxlislar, bugun biz Kat qal'asi haqida suhbatlashdik. Suhbatdoshlarimiz esa Xorazm Mamun Akademiyasi katta ilmiy xodimi Bahrom Sadullayev hamda san'atshunoslik fanlari bo'yicha falsafa doktori Masharub Abdullayev bo'ldi. Keyingi dasturlarimizga qadar xayr, sog' va salomat bo'ling.